Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ramazon oyining 3-10 kunligida jub kechadan tog' kechaga o'tadigan tunlarni istaylar dedi Rasululloh. Va ko'proq ishoralar mana shu 26 dan 27 ga o'tar kechasi degan ko'pgina ishoralar bor. Inshaalloh mana shu kechada o'tiribmiz. Inshaalloh mana shu kechada o'tiribmiz. Birodalar, qiyomul layl degani, tuni deganda biz mashinalik ko'zni charchab ketgan bo'lsa ham katta ochib o'tirishda tushunmaylik, o'zi qiylanayotgan bo'lsa ham. Agar yuragimizdan bir marta xolis Alloh uchun chin yurakdan subhanallohda bir marta aytsa shu ham tuni bo'ladi. Men masharda kvartirada turaman. Sizlarda iltimos, Alloh yo'liga uchoq o'tayim uchun yordam beringlar. Katta bolam mana 12 yashar bo'ldi, maktabga bera olmayman. Monoyam mana 6 yashar, maktabga bera olmayapman. Men qo'limdagini to'yg'iza olmayman, bu ham ochga qolib ketadi. Kvartiramizga ham pul to'lamay qiynalib ketdim men. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh mana shu qadr kechasini topish arafasida turibmiz. G'animat birodarlar. Bir yilda bir marta bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ramazon oyining 3-10 kunligida jub kechadan tog' kechaga o'tadigan tunlarni istaylar dedi Rasululloh. Va ko'proq ishoralar mana shu 26 dan 27 ga o'tar kechasi degan ko'pgina ishoralar bor. Inshaalloh mana shu kechada o'tiribmiz. Birodalar, qiyomul layl degani, tuni deganda biz mashinalik ko'zni charchab ketgan bo'lsa ham katta ochib o'tirishda tushunmaylik, o'zi qiylanayotgan bo'lsa ham. Hayoli 7 bozorga ketib qolgan bo'lsa ham namozga turishda tushunmaylik. Agar yuragimizdan bir marta xolis Alloh uchun chin yurakdan subhanallohda bir marta aytsa shu ham tuni bo'ladi. Xufton namozidan keyin 2 rakat namoz o'qib uxlab olsak ham tuni bo'ladi. Albatta ertamaga o'tirishda turib bizda tuni deganda deydi odamlar. Chunki tuni deganda bir noto'g'ri tushunchalarimiz bo'lib qolgan. Yarim kechaga borganda 12 dami, 1 dami, 1 soat, yarim soat uxlab olishlik tuni yo'q qilib qo'ymaydi biroq. Hayoli bu yoqda, hayoli bu yoqda bo'lib turib, unaqa tasbih aytgandan keyin birodarlar yarim soat damini olib, yana bir xushyor turib tasbih tahlilda bo'lgani to'g'riroq bo'ladi. Demak, Alloh taolo bu dinda bizga bir mashaqqat qilmadi. Bu 1000 oydan afzal bo'lgan tun arafasida o'tiribmiz. G'animat bilaylik. 365 kun uxlaymiz. Ishonaveringlar. 8 rakatdan keyin, taravadan keyin uyga ketaman deyotgan hisob kitob bo'layotgan bo'lsa kallamizda jichi insof qilaylik. 365 kun qizg'anyapmiz o'zimizdan tunimizda. Bir yilda bir marta qizg'anmay o'zimiz uchun sarflab qo'yaylik. 365 kun televizorda quchoqlab yotibmiz. Birar kun shu televizorda talag'ini berib, birar kun Alloh uchun bir qoyim bo'laylik. Avvalgi ummatlarda umrlari uzoqligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilgandan keyin Parvardigorim, meni ummatimni umrlari qisqa ekan. Ularni ibodat qilishlikka, savob orttirishlikka bo'lgan muddati qisqa deganda Alloh taolo mana shu qadr kechasini siz bilan bizga fazilat qilib berdi. 1000 yil yashagan odam birodar 1000 yil gunoh ham qilishlikka xavf bo'ladi. Endi 60 yil yashab turib 60 yil gunoh qilishlikka xavf turib 1000 yillik savobni bir kechada beradigan bo'lsa, bu fazilat kimga berilgan? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ummatiga berilgan. Quyi Imom Buxoriyda keltirilgan hadis Usod ibn Xudoy roziyallohu anhudan, men deydi uyimda vaqtdan tejash maqsadida mana tarjimasini o'qib aytamiz. Uyimda tunda Baqara surasini o'qirdim. Hujramda Baqara surasini o'qirdim, tashqarida otim qoziqqa bog'langan holda turardi. Qur'onni o'qir ekanman, ot hurkishga tipirchilashni boshladi. Tinchlikmi deb to'xtadim, ot to'xtadi. Yana Qur'on o'qishda davom etdim, ot yana hurkishni boshladi. So'ngra yana to'xtadim, ot yana to'xtadi. 3-marta o'qidim, yana hurkishni boshladi. O'g'lim, kichkina o'g'ilcham tashqarida edi, ot hurkib bir tepib qo'ymasin dedimda, Qur'onni to'xtatdim, tashqariga chiqdim. Nimani ko'rdim? Tong otdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga borib turib, mana shu bo'lgan narsani aytib berganda, "Ey Huzayr, o'qirmaysizlar. O'qirmaysizlar" dedi. Aytdiki, Rasululloh, kichkina o'g'lim Yahyo tashqarida edi. Ot hurkib bir tepib netib qo'ymasin deb to'xtatuvdim. Chiqsam dedi. Tashqariga chiqdim, boshimni ko'tarsam, go'yoki oppoq bir bulutga o'xshagan narsa osmonga qarab ko'tarilib chiqib ketardi mening uyimdan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Ey Xudo, agar siz buni o'qiganingizda, bu Alloh taolaning farishtalari
sizni Qur'on tilovatingizni eshitgani tushgan edi. Uyingizga sakinat, xotirjamlik tushgan edi. Agar to'xtatmasdan ertalabgacha o'qiganingizda odamlar farishtalarni ko'rishlik darajasida ko'p bo'ladi. Qaysi birimizning xonadonimizda Qur'on tilovati bo'lyapti? Va har bittamiz o'zimizga olaylik. Bu har bitta aytilayotgan narsani muzika qo'yilayotgandir, valanglatib yoki serial ko'rilayotgandir, hammani jamlab, lekin qaysi xonadonda Qur'on tilovati bo'lyapti? Bu insonlar Alloh va Rasulining chizig'idan tashqariga chiqmagan kishilar ekanki, Alloh taolo ba'zi bir karomatlarni ko'rsatib qo'ygan. Qur'on tilovatini qilganda farishtalar eshitgani tushib kelyapti. Shu sharaf bo'lyapti birodarlar. Masjidlarda Qur'on tilovati bo'lyapti. Farqi yo'q, qaysi masjidda o'qishligi. Qur'on tilovatiga so'may bo'lib turing, albatta ajr bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu ilm xususida nima degan? Kun aliman, aw muta'alliman, aw mustamiyan, aw muhibban, fala takun al-hamisa illa fatahra. Yo olim bo'ling deydi payg'ambarimiz. Ilm o'rgangan olim bo'ling. Yo ilm o'rganuvchi bo'ling, talaba bo'ling. Agar shunga vaqt yetmasa, eshituvchi bo'ling. Biz mana eshityapmiz, mavzuda eshityapmiz, xatmi Qur'onda eshityapmiz. Yoki eshitgani ham vaqtingiz bo'lmayotgan bo'lsa, bora olmayotgan bo'lsa, shu ilm majlisiga yoki xatmi Qur'onga yaxshi ko'ruvchi bo'ling. Kasaldirsiz, safardadirsiz, bir sabab bordirki, uzrlik chiqolmayapsiz masjidga. Eng kamida yaxshi ko'ruvchi odam bo'ling. 5-inchisi bo'lmang, halok bo'lasiz. 5-inchisi kim? Mana shu ilmga, mana shu Qur'onga beparvo bo'lgan kishi. O'qib nima bo'lardi? Deydigan toifalar yo'q emas odamlar orasida. O'qib nima bo'lardi? Chunki o'qib nima bo'lishligidan bexabardir bu odam. Uyiga Allohning farishtalari rahmat yog'ishligidan xabardor bo'lganda bolam, "Ke, shu oyatni men o'zim chopib qo'yaman. Sen Qur'on o'qigani darsga chiqib kelgin." Devoramiz. Ichimizda Qur'on o'qishni bilganlar bo'ladigan bo'lsa, xatmi Qur'onda chiqib eshitib turishi qanday bir ajr bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriyda keltirgan hadisda Ibrohim va Ubayda Abdullohdan rivoyat qilgan hadis, "Qala lin-nabiy sallallohu alayhi vasallam iqra alayya al-Qur'an. Qultu aqra'u alayka va alayka unzil. Qala inni uhibbu an asma'hu min ghayri." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalardan biriga aytadiki, "Menga Qur'on o'qib bermisizmi?" dedi. Desa, haligi sahobiy, Rasululloh, "Qur'on sizga tushadi-yu, men yana sizga o'qib beramanmi?" desa, "Men boshqa bir kishidan eshitishni yaxshi ko'raman" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'on tilovatiga somi bo'lishligini, Qur'on tilovatiga quloq solishlikni yaxshi ko'rishligini aytadi. Rasululloh yaxshi ko'rgan narsani biz ham yaxshi ko'rishimiz kerak bo'ladi. Chunki Ramazon oyida aytyapmiz, bitta savobimiz 70 taga yoziladi. Ramazonda o'qilgan Qur'on boshqalardan farqi bo'ladi. Ramazonda Alloh taolo gunohlarni mag'firat qiladi. Keyingi hadis Imom Buxoriydan bu ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usmon roziyallohu anhudan rivoyat qiladi. "Xayrukum man ta'allama al-Qur'ana va 'allamahu." Mana aytyapmiz, siz bilan biz Ramazon oyida turibmiz. Bu Qur'on oyi, bu ibodat oyi, bu taqvo oyi. La'allakum tattaqun degan Alloh taolo iymon keltirganlar, sizlardan avvalgi ummatlarga Ramazon ro'zasi farz qilingandek, sizlarga farz qilindi bitta maqsadda, shoyat taqvodor bo'lsanglar. Ro'zador bo'lib turib, siz bilan bizning taqvoimiz ziyoda bo'lmayotgan bo'lsa, ro'zador bo'lib turib yolg'on so'zni, yolg'on gapni tark qilmayotgan bo'lsak va mana shu yolg'on so'zga bo'lgan amalni tark qilmayotgan bo'lsak, Rasululloh nima degan? "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu va sharabahu." Kim Ramazon oyida ro'za tutsa, lekin ro'zador bo'lgan holatda yolg'on gapni tark qilmagan bo'lsa, shu gapiga amal qilishni tark qilmagan bo'lsa, Alloh taologa bu odamni ovqatini va sharobini bir chekkaga surib qo'yganligini keragi yo'q. Ro'zador odam boshqa oylardan ko'ra hushyorroq bo'lishi kerakki, shu hiylani tutgan ro'zasi yolg'on gap tufayli yoki yolg'on gapga bo'lgan amal tufayli xabada bo'lib ketishining xavfi bor. Boshqa oylarda 5 marta ehtiyot bo'lsak, Ramazon oyida 25 marta ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Boshqa oylarda qilingan savobli amallarni Ramazon oyidagi qilingan amallarga farqi bo'lgandek, Ramazon oyida qilgan gunohlarimizni boshqa oylarda qilgan gunohimizga bir xil bo'lmaydi. Savobi ko'p, demak gunohi ham ko'p bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
ikkita ayol g'iybat qilib turgan edi Ramazon oyida, chaqirdi. Oldilariga jonni qo'ydi, qayt qilinglar dedi. Qayt qildi, qon tupurishdi, go'sht tupurishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdiki, halol narsa bilan saharlik qilishuvdi, harom narsa bilan og'izlarini ochdi. Hop, boshqa mahal. Endi qarangda, biz roza tutsak, yeyishdan, ichishdan aloqadan tiyilamiz. Boshqa hamma gunohimiz ketaveradi. Bilasizlarmi? Ana shu ikkita ayolni payg'ambarimiz aytayapti, saharlik qilgan edi deyapti, lekin g'iybat qildi, roza ochilib ketdi deyapti. Necha marta ochaveramiz bunaqa rozamizni bir kunda? Mana g'iybat degan dars o'tdik-a? Bir o'zimizga bir vazifa bergan bo'ldik. Bir kun g'iybatsiz yashab ko'rishdi. Necha marta rozamizni ochyapmiz, yana nima deb qo'yamiz? Insonga arom qilmaydimi? 30 kun roza tutsa-yu, qiyomatga borib turib, men rozadorlardanman deb Rayyon degan jannat eshigidan kiraman desa, kirgizilmasa. Chunki nima yechilmaydi desa, saharlik qilgan to'g'ri, lekin ochib yuborgan rozasini. G'iybat bilan, shikoyat bilan, ko'z zinosi, qo'l zinosi, til zinosi bilan. Alhamdulillah, yeyish ichishdan tiyilishlik uddasidan o'tyapmiz. Endi keyingi bosqichga o'ta olish kerak bo'ladi. Roza kelmasa o'tiryapmiz bu narsani. Eskini oxiroqda ish qoplanni boshqa qilsam bo'ladi ekan demaslik uchun boshqa ketyapti daxlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi, musulmonni deydi, bugungi kuni kechagi kunidaqa bo'lmaydi. Ya'ni o'sish kerak degan musulmon. Endi ertangi kuni bugungi kundaqa bo'lmasligi kerak. Demak, ikkita ayol g'iybat qiluvdi, roza ochilib ketdi. Rozani birinchi kun e'tibor berib turaylik-da. Hali bilmasdan yeb esimizga tushib ketaylik deb qo'yamiz. Alloh ovqatlantirdi deb cho'y tavil qilib qo'yamiz, ha? Alloh nima qildi? Taomlantirdi. Endi g'iybat qilib qo'ysa unaqa bermaydi. Alloh g'iybat qildirib qo'yib turadi, na'uzubillah. Roza ochildi degani. Rozaga